Ular 120 so'mdan o'zlari kelib yotibdi. Bizlar bina bepul yotibmiz. Men Bekjonov Shamurat, Yangibozor tuman, Uyg'ur qishlog'idan keldim. Oltinchi kun keldim. Kelganda meni yaxshi kutib oldilar. Yaxshi joydan joy berdilar. Quyoshli, ikki oynali, havoli, ajoyib sharoitlari ajoyib. Ikki mahal ovqat, hozir обед da, kechda, постель lari, yotar turarlari, televizor, ertalabdan o'quv dorilarni boshlaydilar. Muolajalari, terapiya, undan keyin to'q massajlari, to'qli massajlar, банька, 3-4 xil o'quv dorilari yetarli. Shu yerda o'zida tayyor turibdi ekan. Yetmasa o'zlari akkab yana qo'shimcha urib turibdilar. Yana kelganimizda 3 kun bo'ldi. Oyoqlarim og'ritaradi, belim og'ritaradi, belimda грыжа m bor edi. Shularga qaramay yana bugun uchinchi kuni ajoyib yaxshigina harakatlar yaxshilandi, og'riqlar qoldi, давления lar o'ynab turadi, давления larni normal holatına, ya'ni 130 80, 120 80ga keldi. Xudoyim hammangizni shunday yerlarga taklif qilaman. O'zi bepul ekan. Shunga qarab odamlar hammang kelsangizlar, qarilar, eng qarilar uchun ajoyib yer ekan bu. Yaxshi ko'p odamlar cho'rak kelib davo tortib urgan ekan, ular 120 so'mdan o'zlari kelib yotib ekan. Bizlar bina bepul yotibmiz.